To'pga yetib kela oladimi? Futbolchi yetib kela oldi. Ablayev to'pni Eraliyev tomon. Eraliyev o'zi kirib ketadimi? Eraliyev qulay imkoniyatga chiqib olish uchun harakat qilib ko'rmoqda. Zarba yo'lladi va gol! Odil Junior hisobda oldinga chiqib olmoqda yana bir bora. Shohrux Eraliyev zaxiradan maydonga tushgan futbolchi hozir Bunyodkor jamoasi darvozasini ishg'ol etmoqda. Uchrashuvning 69-daqiqasida. Hisob o'zgarmoqda. Qadrli futbol ishqibozlari, yana bir bora ko'rishimiz mumkin. Eraliyev to'pni egallab oldi, bir raqibini, ikkinchi va uchinchi raqibini aldab o'tdi, qulay vaziyatga chiqib zarba yo'lladi va hisobni 2-1 ko'rinishga keltirmoqda. Uchrashuv deyarli yakunlanib qoldi. Qadrli futbol ishqibozlari, bizdan uzoqlashmasligingizni so'rab qolar edik. Albatta ushbu o'yin yakuniga yetgandan so'ng Samarqand va Andijon jamoalari o'rtasidagi bellashuv davom etadi. Hujumga o'tib ketmoqda Odil Junior. Xo'sh. Tark etgan barcha uchun yoqimli holat.